Ustoz, hayotdagi muvaffaqiyat siz uchun nima? Kelajakni bashorat qilish uchun uni ixtiro qilish kerak. Meni hayot shiorim bor. Birovni baxti qaroqligida baxti qurmaslik. Ushbu kasb yo'lingizda qanday qiyinchiliklar bo'lgan? Olim, siyosatchi, diplomat, huquqshunos bo'lishlarini istayman. Hayotda muvaffaqiyat bu birinchidan qo'ygan maqsadlaringga erishish. Hech qachon so'nmaslik va hayotda doim izlanish bilan shug'ullanish. Mening asosiy tamoyillarim aynan qat'iyatlik. Doim harakatga agar o'zini rostlasa, ana unda muvaffaqiyat bo'ladi. Ta'lim sohasida juda katta o'zgarishlar va inqilobiy o'zgarishlar desak bo'ladi. Bu juda jiddiy savol. Bu borada ko'p muammolar ham duch kelganman. Men hech bir afsuslanmayman. Hayotda qoqilishlar ham bo'lgan, qandaydir xatolar ham bo'lgan. Albatta oila muqaddas. Talabalarimiz juda katta mahoratga ega bo'lishgan, bilimga ega bo'lishgan. Bu davrlar ixtiro davri. Xalqaro huquq sohasi qanchalik og'ir musibat chekyapti. Bizni yurtboshimiz e'tirof etgan 3-renessansni Ustoz inson ma'naviy hayotining me'mori, yosh avlodni ulkan hayotga tayyorlovchi va kelgusida aynan ushbu ulkan hayotda uning muhim tayanchi bo'lib xizmat qiladigan shaxs desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugun bizning mehmonimiz Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti yuridik klinikasi rahbari, huquq fanlari doktori, dotsent Ziyodulla Sagdullayevich. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz ustoz. Rahmat. Bugun biz qadrli ustozimizning hayot yo'llari, ustozimizning professional hayotdagi tutgan o'rni, yoshlarga beradigan maslahatlari haqida suhbatlashamiz. Ustoz, birinchi savolim, nega hayotingizni ilm-fanga va o'qituvchilikka bag'ishlashga qaror qilgansiz? Avvalambor mening hayotim aynan yoshlar bilan bog'langan va mening ilk amaliyotlarimda va ishlarimda Yoshlar ittifoqi qoshidagi bir qancha yo'nalishlarda tarbiyaviy ishlar olib borganligim va o'sha davrdagi bu 80-yillar boshlari, demak ko'proq shu yoshlar tashkiloti va bu borada yoshlar bilan ularni tarbiya, axloqi va ma'naviy o'sishiga qaratilgan ommaviy ishlar olib borganman va bunda juda katta tajribaga ega bo'lganman va bu men o'ylaymanki juda ham muhim yo'nalish. Yoshlar bu kelajak avlodimiz va bu borada mening asosiy qarashlarim aynan yoshlarni bizning mana shu vatanni sevish, vatanga sadoqatligi va shu o'zining bilimlarini oshirishga qaratilgan va eng muhimi kelajakda ular yetuk mutaxassis bo'lishlariga qaratilgan ko'p tashkiliy, amaliy ishlar olib borganmiz. Tushunarli ustoz. Hayotingizda ushbu kasbni tanlashingizga xizmat qiluvchi muhim omillar bo'lganmi? Albatta, avvalambor mening oilam va mening ota-onam huquqshunos sifatida ularni tarbiyasi va shu ular oiladagi muvozanatda juda katta ta'sir berilgan va bu borada aynan huquqiy bilimlar olish uchun men bevosita shu xalqaro huquq sohasida va bizni shu huquqshunoslik sohasidagi kasbga men juda katta qiziqish bilan va Toshkent davlat yuridik universitetini bitirganman. Unda Toshkent davlat milliy universiteti qoshida yuridik fakultet bo'lgan va huquqshunoslik kasbini egallagandan keyin mana shu huquqiy masalalarga,
huquqiy ta'limotlarga, huquqiy madaniyatlarga juda katta ahamiyat berilgan va mening ko'p qarashlarim aynan shu sohani tadqiqot qilish, o'rganish, ilmiy jihatdan tadqiqot qilish yo'nalishlariga bag'ishlangan edi. Ushbu kasb yo'lingizda qanday qiyinchiliklar bo'lgan? Avvalambor bu qiyinchiliklar ko'proq o'sha davrning o'ziga xos bo'lgan muammolari bilan bog'langan. Chunki shu jarayonda mening hayotim ikkita hissaga bo'lingan, ya'ni Sovet ittifoqi davri va mustaqillik yillar, mana shu tiklanish yillari va bizni millatimiz, bizni davlatimizni yangidan qurilishi va uning o'sha huquqiy asoslari juda katta menga amaliyot va bu borada ko'p muammolar ham duch kelganman va bu borada men hech bir afsuslamayman, chunki barcha qiyinchiliklarni men shu muvaffaqiyatli yengiganman. To'g'ri, hayotda qoqilishlar ham bo'lgan, qandaydir xatolar ham bo'lgan, lekin men shu o'zimni xatolarimda o'rganib ko'pincha shu asosiy o'zimni g'oyalarim va o'sha qonun ustuvorligi va adolat jamiyati qurilishiga qaratilgan asosiy qarashlarim, nazariyalarim ana shu bilan bog'lanib kelgan davr taqozolari. Ustoz, shu o'rinda bevosita universitetimizdagi faoliyatingizga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, universitetdagi faoliyatingiz qanday boshlangan? Men 1993-yilda shu oktyabr oylari universitetga taklif qilinganman. Unda huquqiy tadqiqot markazi rahbari bevosita mana shu ilk universitetimiz shakllanishida ishtirok etib, mana 32 yildan beri shu universitetda faol ilmiy va tadqiqot ishlarimni olib boryapman hamda talabalarimizni tarbiyasi, ta'limi va ularni bilimini oshirishga qaratilgan ko'p yo'nalishlarda ishlar olib boryapman. Bu borada ilmiy tadqiqot ishlarim xalqaro huquqiy yo'nalishdagi xorijiy mamlakatlar bilan juda ko'p hamkorliklar va xalqaro tashkilotlarning grantlari asosida bevosita mana shu mustaqillik yillarimizni ilk davrida fuqarolik kodeksini yangi tahrirdagi ilmiy ishlarim bilan shug'ullanib, mana shu buyuk domlalarim, ustozlarim bilan birgalikda, hamkorlikda shu kodeksni yaratishda ishtirok etganman va bu borada juda ko'p qonunchilik bilan bog'langan ishlar bilan shug'ullanganman. Shu borada yirik xalqaro ilmiy amaliy konferensiyalar tashkil qilib, mana shu bozor iqtisodiyotining huquqiy asoslariga qaratilgan xorijiy mamlakatlarning tajribalari chuqur o'rganilgan va juda ko'p monografiyalar va maqolalar chop etilgan va bu borada mamnuniyat bilan aytishimiz kerak, bizni mana shu universitetimizdagi jamoadagi buyuk insonlar, buyuk olimlar, buyuk ustozlar bilan hamkorlikda mana shu talabalarimizga ham ta'lim berishda, ham ilmiy tadqiqotlar tashkil qilishda bevosita harakatlar bo'lgan va bundan men mamnunman. Ustoz, yuqorida o'zingiz va ustozlaringiz bilan hamkorlikda yaratilgan ilmiy ishlaringiz haqida gapirib o'tdingiz. Qaysi loyiha va tadqiqotlarni eng muhim deb ayta olasiz? Eng muhimi bu albatta fuqarolik kodeks shakllanishi. Bu bizni jamiyatimiz uchun eng muhim hozir
bozor iqtisodiyotining konstitutsiyasi deb e'tirof etsa bo'ladi. Mana shu hujjat ustida men ko'p yillari mehnat qildim. Undan tashqari oila kodeksi, mehnat kodeksi va bir qator qonunlar, qonun ijodkorligi bilan bevosita Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati sifatida ham 2005-yildan boshlab 2015-yilga qadar men Oliy Majlis Qonunchilik palatasida mana shu qonun ijodkorligi bilan shug'ullanib, juda ko'p qonunlar ustida amaliy ishlar olib borganman. Ustoz, ko'p yillardan buyon universitetimizda faoliyat yuritib kelasiz va sizning shogirdlaringiz son sanoqsiz, qadrli ustozimizsiz. Siz faxrlanadigan talabalaringiz bormi? Albatta, juda ko'p. Mening shu ham bevosita kafedrada faoliyatim va o'sha men ta'lim bergan fanlar bo'yicha hamda eng muhim shu yuridik klinika amaliyotida aynan o'sha probono tizi, ya'ni bevosita kam ta'minlangan oilalarga bepul yuridik yordam berishda talabalarimiz juda katta mahoratga ega bo'lishgan, bilimga ega bo'lishgan va ularni o'sha ma'naviy yuksalishi hamda mana shu kasbiy salohiyatlari juda katta shu yordam bergan ularga va bularning orasida mana Ildor Fayzulin, u hozir Birlashgan Millatlar Tashkiloti muassasalarida ishlab kelmoqda. Mana Rahmatjon Sabirov bevosita hozir juda katta yirik Kanada kompaniyasining rahbari va bir qator mana bizning talabalarimiz Azizjon Qo'ldashev, Rayan Babayev, Sitora Qo'ldasheva, mana shular juda ajoyib insonlar, talabalarimiz hozir yetakchi yuridik tashkilotlarda, xalqaro tashkilotlarda, Tashqi ishlar vazirligi va boshqa bir qator nufuzli tashkilotlarda bevosita juda samarali ishlar olib borishyapti va bizni universitet, bizni rahbariyat, men ham juda ham faxrlanaman shunday ajoyib talabalarimiz bilan. Ular universitetimizni yulduzlari desak bo'ladi. Tashakkur ustoz. Sizni ushbu sohada va o'z kasbingizni davom ettirishga nima undaydi? Avvalambor meni shu kelajak avlodimiz, chunki bizning yoshlarimiz ajoyib yoshlarimiz, men ular bilan faxrlanaman va barcha bilimlarim, barcha mening hayot tajribalarim, amaliyotlarim bevosita shu bizning talabalarimizga qaratilgan. Ular bizning oltin zaxiramiz va ular bizning kelajagimiz va shu meni undaydi, chunki qanchalik samarali ta'limlar biz talabalarimizga bersak, ularga sharoitlar yaratib bersak va ular kelajakda mana shu o'ziga ko'ringan olim, siyosatchi, diplomat, huquqshunos bo'lishlarini istayman va shu meni undaydi. Mening hayotdagi eng katta maqsadlarim va qarashlarim yoshlarning kelajagi bilan bog'langan. Rahmat ustoz. Ko'p yillardan buyon rahbarlik faoliyati bilan ham shug'ullanib kelasiz. Ustoz, aynan rahbarlik faoliyatingizda qanday prinsiplarni eng muhim deb hisoblaysiz? Eng muhimi qat'iyatlik birinchidan, ikkinchidan meni hayot shiorim bor. Birovni baxti qirog'ligida baxti qurmaslik. Va shu shior bilan yashayman. Chunki doim odamlarga yordam berish, ularni bevosita doim g'ami bilan yashash va bu mening hayotimda mana shu ilk mening o'sha yoshlar ittifoqida, prokuratura idoralarida va mana universitetimiz faoliyatida qonunchilik sohasidagi professional parlamentda faoliyatimda mening asosiy tamoyillarim aynan qat'iyatlik prinsiplari, qat'iyatlik tamoyillari deb bilaman. Ustoz, bugungi rivojlanib kelayotgan, o'sib kelayotgan yosh avlodga o'zingizning qanday hayotiy saboqlaringiz va tavsiyalaringizni bera olasiz? Avvalambor
buyuk bir axborot sohasidagi, axborot texnologiyalari sohasidagi buyuk inson Stiv Jobs aytgandek, kelajakni bashorat qilish uchun uni ixtiro qilish kerak degan fikrni bildirgan. Men shu g'oyani doim yoshlarga bag'ishlardim, yoshlarga qaratib aytardim. Chunki kelajakni ixtiro qilish kerak va bu zamon, bu davrlar ixtiro davri va biz qanchalik jamiyatimizda ixtirolar bilan bu qandaydir yangi g'oyalar, yangi fikrlar, qarashlar, izlanishlar, mana shu ixtirolar qobiliyati sezilarli oshishi lozim va shuni biz talabalarimizda shu xislatlarni, ixtiro xislatlarini va u taraqqiyotga olib keladigan, mamlakatimizni undan-da rivojlanadigan yo'nalishlar, qarashlar bilan boyitish, mana shu g'oyalar bilan men murojaat qilardim. Chunki taraqqiyot omillari bu bizning mamlakatimizning kelajagi porloq bo'lishi va shu yangi O'zbekiston biz buyuk g'oyalarimiz bilan kelajakka qarashlarimiz aynan shu yangi progressiv ixtirolar bilan biz taraqqiyotga erishishimiz lozim va shunda biz rivojlangan kuchli davlat bo'lishimiz darkor. Ustoz, hayotdagi muvaffaqiyat siz uchun nima? Hayotda muvaffaqiyat bu birinchidan qo'ygan maqsadlaringga erishish avvalambor. Ikkinchidan hayotda hech qachon so'nmaslik va hayotda doim izlanish bilan shug'ullanish. Agar odam doim izlanishga, doim harakatga agar o'zini rostlasa, ana unda muvaffaqiyat bo'ladi. Ustoz, kasbiy faoliyatingiz boshlanganidan beri yurtimizda ta'lim sohasida qanday o'zgarishlar bo'ldi deb o'ylaysiz? O'zgarishlar katta bo'lgan. Avvalambor biz mana shu Sovet davridagi ta'lim sohasida juda katta o'zgarishlar va inqilobiy o'zgarishlar desak bo'ladi. Bizning mamlakatimizda aynan ta'lim sohasida, ayniqsa oliy ta'lim sohasida oxirgi yillari mana shu 2016-yildan beri juda katta integratsion, ya'ni boshqa davlatlarni ta'lim muassasalari ochilishi va umuman ta'limdagi Yevropa ittifoqidagi balon sistemasiga, balon tizimiga o'tishi va bu borada bizda juda katta amaliyot bilan yaqinlashgan nazariy izlanishlar va eng muhimi mana shu fanimizdagi yutuqlar, shu ta'lim sohasiga singdirish masalalari bilan bog'langan biz juda ko'p tadqiqotlarni ko'rdik ta'lim sohasida. Lekin o'ylaymizki, hali bu yetarli emas va buni hali kelajakda juda katta bu yo'nalishda islohotlar qilish davrida yashayapmiz va o'ylaymizki, bizning universitet aynan shu yo'nalishda aynan akademik ta'limga o'tganligi bu boshqa universitetlarga bu namuna bo'lishini biz sezyapmiz, bilyapmiz va xalqaro universitetlarda, mana xorijiy davlatlardagi universitetda, yetakchi universitetlardagi texnologiyalardan hech kam bo'lmagan bizni o'zimizga xos ustozlarimiz, domlalarimiz, kuchli o'qituvchilarimiz mavjud va o'ylaymanki, bu borada shu islohotlarni davom ettirish juda katta bizga mas'uliyat yuklaydi.
Ustoz, sizni fikringizcha kelajakda talabalardan qanday kasbiy va hayotiy ko'nikmalar talab qilinadi? Kiber hududlar shakllanyapti. Bunda talabalar virtual fikrlash va sun'iy intellektni va o'sha sun'iy aqlni ishlatish masalasi. Lekin klassik bilimlardan biz hech qachon orqaga qaytmasligimiz kerak. Klassik tizim demak kitoblarni o'qish va unda adabiyotlarni o'qish va ham xorijiy adabiyot ham o'zimizni badiiy adabiyotlarimizni o'qish va ularni tahlil qilish va eng muhimi o'sha rivojlanib kelayotgan hozirgi yo'nalishlarda taqdidlarda biz shu axborot texnologiyalarini chuqur o'rganish va bu borada mana shu sohada matematika, fizika fanlarini chuqur o'rganish, ya'ni aynan o'sha ijtimoiy fanlarni chuqur o'rganish va bunda biz bu borada yangi tizim yaratishimiz lozim. Chunki ko'p jihatdan biz aynan o'zimizni mutafakkirlarimizni izlanishlarini ham o'sha asl nusxalarda, asl tarjimalarda o'qish va shu asosda mana shu bizni yurtboshimiz e'tirof etgan 3-renessansni shakllantirishda aynan yoshlarimizda shunaqa bilimlar, universal bilimlar bo'lishi kerakki, ular ham sun'iy intellekt, sun'iy aqlni ishlatish hamda klassik mana shu o'zimizni adabiyotlarimizni chuqur o'rganish va eng muhimi ular o'zligi fikrlashishi, birovni aralashishsiz fikrlashishni biz ularga shu sohada ko'nikmalar berishimiz bu juda katta bizni oldimizda turgan muhim vazifadir. Ustoz, kelgusi 10 yil ichida siz faoliyat yuritayotgan aynan huquq sohasida qanday o'zgarishlar va islohotlar bo'ladi deb o'ylaysiz? Bu juda jiddiy savol, chunki mening izlanishlarim bu keng yo'nalishda huquq sohasi. Avvalambor biz hozir ko'ryapmiz, xalqaro huquq sohasi qanchalik og'ir musibat chekyapti. Bunda aynan shu konstansiyasi qanchalik barqaror emasligini biz sezyapmiz va bu borada avvalambor mana shu juda katta huquqiy, xalqaro huquq sohalarida o'zgarishlar bo'lishi kutyapmiz. Avvalambor ko'p jihatdan hali biz o'sha bizning asosiy huquq sohasidagi tizimlarimiz hali mana shu oldingi sovet davridagi g'oyalardan juda hali bo'shamagan, hali bog'lanadigan ayrim zanjirlari ushlab turibdi bizni tizimimizni. Bu borada mana biz o'ylagandik shu mehnat kodeksini misol uchun batamom mana shu bozor iqtisodiyotiga moslab ijtimoiy jihatdan biz mustahkamlaymiz. Ammo lekin baribir qandaydir zanjirlari qoldi. Unda jinoyat kodeksi, fuqarolik kodeksi va shu universal kodekslarimizda, oila kodekslarimizda umuman shu jamiyatdagi ijtimoiy, iqtisodiy jihatdan barqarorlashtiradigan huquqiy institutlarni o'zgarishlari va ularni modernizatsiya qilishda mana shu bizni iqtisod va ijtimoiy hayot o'zgarishi bilan hamnafas bo'lishi va shu jarayonda bizni 10 yillik masofada aynan yoshlarimizga hozir men shu
fikrlar berardim. Aynan mana shunday bir buyuk vazifalar turibdi. Chunki biz bozor iqtisodiyoti yangi shakllanayotgan Markaziy Osiyodagi mana shu siyosiy, huquqiy qarashlarni biz mana shu bizdagi hududda, aynan Markaziy Osiyo hududidagi bo'layotgan o'zgarishlar bilan ham bog'lashimiz lozim. Va bu borada hali bizda juda katta islohotlar, aynan iqtisoddagi islohotlar mana shu bizni huquqiy siyosat bilan bog'langan muhim omillar mavjud va shunga qarab biz aynan yoshlarni hozir yosh huquqshunoslarga berayotgan ta'limimizda aynan shu islohotlarga moslashtirgan ko'nikmalar berishimiz, men o'ylaymanki, bu juda katta muhim vazifa deb o'ylayman. Tashakkur ustoz. Bo'sh vaqtingizda nimalar bilan shug'ullanasiz? Bo'sh vaqtimda men sport bilan shug'ullanaman. Birinchidan, ikkinchidan ko'proq shu izlanishlar, tadqiqotlar, ilmiy ishlar olib boraman. Xalqaro xususiy huquq sohasidagi izlanishlar bevosita mana shu bir qator ilmiy kengashlar bilan hamkorlikda va u yerda maslahat va bevosita ilmiy rahbarlik qilish ishlari bilan vaqt shunga ko'p ketadi va albatta oila muqaddas va oila bilan bevosita nevaralarga e'tibor berish, bu ham oilani tarbiyalari, bu ham muhim vazifa deb bilamiz. Ustoz, sizni qaysi kitoblar, filmlar, musiqalar yoki insonlar ilhomlantiradi? Avvalambor men teatr shaydosiman va muxlisiman. Operalarni juda yaxshi ko'raman va Teatr Navoiyda ko'p premyeralarga qatnayman va asosan mana shu teatr sohasida mana shu san'atni va san'atni ko'p qirralarini o'rganishga men juda qiziqaman va bu mening bir eng nima deydi, madaniy jihatdan oziqa sifatida bilaman. Ustoz, uzoq yillik kasbiy faoliyatingizdan kelib chiqqan holatda kasbiy faoliyat davomida uchraydigan stressni qanday yengish mumkin va kasbni davom ettirishda inson qanday qilib o'zida motivatsiya uyg'otishi mumkin deb o'ylaysiz? Avvalambor stresslar bo'ladi har xil yo'nalishda. Birinchidan har bir odamni o'zini bir ichki psixologiyasi bo'ladi va har bir odam o'zini o'sha tanasini yaxshi bilish kerak, organizmini yaxshi bilish kerak va o'zini boshqarish fazilatiga ega bo'lish kerak. Ko'p yillar davomida stress bo'lgan taqdirda ham men o'zimni vazmin tutishi va bu borada o'zim o'sha ko'p jihatdan albatta ko'p hayajonlik, asablar bo'ladi, lekin ko'proq o'zimni o'sha tutishni, bevosita o'zimni psixologik jihatdan bardosh berishga qaratilgan o'zimni bir qandaydir shunaqa ichki kuchlarim bor va shuni ishlataman. Ustoz, ajoyib va mazmunli suhbat uchun sizga tashakkur. O'ylaymanki, ushbu mazmunli suhbat sizni hayot yo'lingiz, tajribangiz yosh avlod uchun juda ham muhim va katta maktab bo'lib xizmat qiladi degan umiddamiz. Sizga ilmiy va pedagogik faoliyatingizda yana ham kattaroq omadlar, zafarlar tilab qolamiz. Tashakkur. Tashakkur ustoz.